Bitta video ko'rsataman, ichaging buralib qoladi. Rostdan shunaqa qolamizmi? Mana mashinani qildiribdi. Men e'tibor bermagan ekanman. Hozir vodiy kelganman, qo'rqyapman to'g'risini aytsam. Bunga qara. Gaz bersam qara. Aka, mana gaz beraman. Mana qara. Senda ham bormi? Nima bunday o'ynaydimi tushunmadim. Siz qo'rqmang, ko'kragingizni ko'tarib yuring, mashinani erkagini minib yuribman deb. Yomon qizlarni ko'p mindirgansiz, ko'zi ochilib ketibdi deyapti. Mashina salonda ko'rganini qiladi deb qo'ydi. Tormoz bosib ko'ringchi, ruchnoy ko'tariladi. Tormoz bilan gazni birdan bosing, mashina o'zini skrinshot qiladi. Sunnat qilish kerakmi deb qo'yibdi. San ham sunnat bo'lgansan, to'g'rimi? Dumaloq. Bitta gap aytaymi? Quyosh chiqyapti, san yeding. Qo'qonlik tabibga siltalamaganmisiz o'zi mashinani? Bormi og'riq? Testosteron oshib ketgan erkak mashina ekan. Qorbobo. Mana san ham bo'ydoqsan, men ham bo'ydoqman. San ham bo'ydoqsan, misol. San operatorsan, misol uchun, to'g'rimi? San hech kim emassan, Qorbobo. Ko'rganmisan shu prikol. Bo'ldi.